shirin qovundan bitta olamiz. Saraga hazil qilamiz. O'ylayman bu safar tirik qolaman. Ko'p tirik qolyapman o'zi. Salom. Siz chiroyli rasmga olib qo'yaymi? Rasmga tushasizmi? Ishing. Ishing. Oling, oling. Qo'ying bir qo'lga qo'ying. Bir qo'l ishing, ha, bir qo'l. Ikkinchi qo'l pastga suring. O'zingizga torting. O'zingizga torting. Ha, teparoq, teparoq. Kuling, kuling. Tishlaringiz ko'rinsin. Chiroyli chiqaradi. Ha, ha, shunaqa yaxshi. Wise man.